Ma'naviyat insonning ruhiy va aqliy olamini ifodalovchi tushuncha bo'lib, u jamiyatni yuksaklikka eltuvchi omildir. Yurtimiz mustaqillikka erishgach, milliy ma'naviy hayotimizda ham ulkan o'zgarishlar sodir bo'ldi. Ayniqsa madaniy merosimizni o'zlashtirish, azaliy urf-odat, an'ana va qadriyatlarimizdan bahramand bo'lish borasida ijobiy ishlar amalga oshirildi. Olmaliq kon-metallurgiya kombinatining ruh zavodida bo'lib o'tgan tadbirda ayni shu mavzular muhokama qilindi. Mustaqilligimizning 33 yilligi munosabati bilan bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanmiz shiori ostida tashkil etilgan davra suhbatida korxona mutasaddilari, Ruh zavodi kasaba uyushmasi qo'mitasi, Metallurg madaniyat saroyi ma'naviyat ishlari bo'yicha mutaxassislari hamda kombinat kutubxonasi ma'rifat xodimlari ishtirok etishdi. Hozirgi yangi O'zbekistonimizda, O'zbekistonimizga o'z hissasini qo'shayotgan ulamolarimizning maqolalari, O'zbekiston haqidagi fikrlari haqida maqolalar berilgan. Tadbirda so'zga chiqqanlar jonajon vatanimizning 33 yillik taraqqiyot yo'li haqida alohida to'xtalishib, istiqlol tufayli elimizning o'z taqdiri egasi sifatida qadr-qimmatini anglash, munosib hayot kechirish hamda huquqiy demokratik davlat va fuqarolik jamiyatini barpo etish imkoniyatiga ega bo'lganligini ta'kidlab o'tishdi. Mustaqilligimiz 33 yillik bayrami bilan, kombinatimiz 75 yillik bayrami bilan chin yurakdan hammalarimizni tabriklayman. Hammalarimizga omad, sog'lik, salomatlik tilayman. Birdamlikda ishlab ruh zavodini hamisha planlarini bajarib, keyingi bayramlarga yuksak bayramlarni barat ko'tarib yurish hammaga nasib qilsin. Ma'naviy ma'rifiy kechada birgalikda katta kuchmiz aksiyasi doirasida ehtiyojmand ishchi xodimlar, imkoniyati cheklangan va boquvchisini yo'qotgan oilalarga bayram sovg'alari topshirildi.